Assalomu alaykum azizlar. Mana shu Zoom degan narsa masalasi bor. Narsa emas, nima u bilmayman. Zoom deyiladi. Har bir tashkilotni, misol uchun ertalabdan kechgacha Zoomdan bo'shamayotganligini ko'ramiz-da. Misol uchun bitta birinchi, misol uchun bosh vazir Zoom o'tkazadi bitta masala bo'yicha. Ortidan bosh vazir o'rinbosari Zoom o'tkazadi. O'sha masala bo'yicha viloyat hokimi ham o'tkazadi. Keyin viloyat hokimi o'sha masala bo'yicha o'rinbosari o'tkazadi. Zoom. Ana undan keyin bosh prokuror boshlaydi, Zoom qiladi. Keyin bosh prokuraturadan keyin viloyat prokuraturasi Zoom qiladi. Keyin yana shunaqa bo'lib o'tib ketaveradi. Bu rahbarlar barchasi o'sha Zoomdan chiqmaydi. Endi ular qachon ishlaydi degan savol bor. Masala bu. Zoom qilaveradi, Zoom qilaveradi. Bitta masala bo'yicha Zoom, qayta Zoom, Zoom. Endi Zoomdan maqsad nimaligini ham tushunish qiyin bo'ladi. Balkim mana shu uchun ham biz hozir rivojlana olmayapmizmi deyman-da. Zoom o'tkazib, miyasiga bitta narsani quyaverasizlar, u tashkilotga o'sha rahbar bo'lgan o'ziga tegishli bo'lmagan holat bo'yicha ham Zoom akam palonchini hurmat yuzasidan ham palonchi akani Zoomlarda Zoomda o'tiradi-da rahbarlar. Qachon ishlaydi? Xodimlar uchun rahbar endi bu alohida holatda, xodimlar uchun rahbar. Rahbar bo'lmasa, u xodimda qanaqa qilib ishlaydi degan savol bu. O'shaning uchun men taklif kiritmoqchiman shu Zoomlar masalasida. Selektorni gapirmasa bo'laveradi. Selektorni ortidan kelib chiqadi bu Zoom aslida. Selektorda ham shu prezident selektori, keyin bosh vazir selektori, bosh vazir o'rinbosarining selektori, keyin gen prokurori selektori, undan tashqari ichki ishlar vazirining selektori, xullas qalam selektor, selektor, bari ham selektor. Bu selektordan kelib chiqib, keyin Zoom bo'ladi. Bu rahbarlarni men bitta taklif kiritmoqchiman, shu Zoom qilaverib, selektor qilaverib qiynalmaydi. Bir marta shu prezident o'zi selektor o'tkazgandan keyin o'sha har bitta vazirlikni qo'shib alohida bitta Zoom merga chiqib qo'yish kerak. Zoom bilan ishlaydi-ku, bitta shtat ochish kerak-da. O'sha Zoomdagi bo'lgan masalalarni, o'sha selektordagi bo'lgan masalalarni keyin o'sha kerakli eng dolzarb qismini olib oladi, chunki soatlab o'tadi Zoomlar ham. Selektorlar ham soatlab bo'ladi. U bechora rahbarni o'tiraveradi o'tdi. Ishni qolib ketadi bu yoqda. Keyin ertasiga o'sha ishni qilinmaganligi to'g'risida yana Zoom o'tkaziladi-da. Endi men hammasidan iqtibos qilib aytmoqchi bo'lganim shu Zoomlarni hammasini qisqartirib bitta shtat ochish kerak. Shtat ochib, o'sha xohlagancha o'sha Zoomni o'tkazadigan qilib o'sha bir marta o'sha prezident selektori o'tkazdimi, bo'ldi. Qolganiga alohida o'sha Zoom uchun bitta shtat qilish kerak-da, o'sha odam o'zi o'tirib, keyin misol uchun rahbar ishlatib, xodimlarni ishlatib boshqargandan keyin Zoomda nima masala ko'rildi yoki selektorda nima masala qo'yildi deb turishini ko'rish kerak. Xuddi hozir haligi maktab bolasiga qayta-qayta bir narsani o'qitadigandek-da bu Zoom degan narsa. Men shunaqa tushunyapman. Bunda bir mantiq yo boshqani ko'rmayman. Turg'izib misol uchun viloyat rahbarlarini bitta-bitta turg'izib, unga Zoomda bir narsalarni deyiladi, o'tiradi, bo'ldi. Bu o'sha masalani qilmabsan. Undan ko'ra o'sha Zoom qilmasdan o'sha rahbarga bog'langan kurator bor. U nimaga oylik oladi? O'sha kuratorga aytish kerak. Kurator telefon qilib, "Ash kamchilik bor ekan, shuni qilib qo'y" deyilsa bo'ldi-ku. Endi bir hafta davomida Zoom yuzamiz. Bu bir hafta davomida bitta yo'nalishda Zoom-da, keyin boshqa yo'nalishda bo'lsa ham Zoom bo'laveradi bu. O'shanga shu Zoom, Zoom bo'lib ketyapti, hamma yo'q, Zoomlarni qisqartirish kerak. Xalq uchun ishlash kerak, davlat uchun ishlash kerak. Eng qiziqarli joyi assalomu alaykum deyishadi. Har bittalari shu so'z berilganda assalomu alaykum, va alaykum assalom. Assalomu alaykum, va alaykum assalom o'z bilan bir chorak qismi o'tib ketadi-da, to'rdan biri o'tib ketadi shu assalomu alaykum, va alaykum assalom bilan. Keyin uning ichida alohida yana o'sha chorak qismi, ya'ni to'rdan bir qismi uni olqishlash kerak o'sha rahbarni. Sizni rahnamolingizda, sizni aytgan topshirig'ingiz bo'yicha keyin orada ketadi, prezidentimizni palon bergan qarorlar bo'yicha deb turib ularni olib kelib turib, yarim soat hisobot beradi bechora tashkilot rahbarlari. U keyin ikkinchi shunaqa Zoomda boshqa masala bo'lsa ham o'sha sitatlar hamma ishlatiladi, asosiy kerakli ikki og'iz gap o'shani oxirida tiqib qo'yiladi. Bitta gap bilan shu 5 soat salomalik, siz ulug'siz, siz bizni rahnamoyimizsiz, ana shunaqa narsa bo'lib ketadi. Yig'ishtirish kerak buni. Uyatmaysizlarmi? Kap-katta shu odamsizlar, oliy ma'lumotlisizlar. Ha bu masalani qo'yilgandan keyin bo'ldi, prezidentni qarori chiqdi yoki shu bo'yicha topshirig'i chiqdi, o'sha topshiriq bo'yicha hamma o'shandan xulosa qilsin, endi har bittangiz o'zimizni ko'rsatamiz deb
bosh vazir, ha bosh vazir o'rinbosari, ya o'sha masala bo'yicha vazir o'rinbosari, keyin o'sha bo'limning mutaxassisi, boshqasi o'tirib olib, respublikada o'tirib olib, bu quyi bo'limlarni hammasi ishlatasizlar, o'zi bo'pti, sizlar ishlayapsizlar, zoom qilib ishlayapsizlar, bu rahbarlar berilgan topshiriq, mana kecha zoomda berilgan topshiriqni bajarib ulgurmasdan turib, uni yana boshqa zoomga chaqirib olasizlar. Sen de onu işletiş gerek benim için. Bu kapkatta adam sizler. Ne hamile? Zoom, selektör, zoom, selektör uyatmaz mı? Sağ olun, selamat olun. Siz de arzu ve kaçıştım. Allah'a kısır hafı. İlhan Can Kasim kurdu. Zoom degen derseni kıskartırız gerek. Ya şu bu içe bitti mütexessisliğini açıp, o şey adamı kuş gerek. Tamam.